Qarasam dunyoda odamlarda internet haqida bir nechta xato fikrlari bor ekan. O'shanga sizlarni kuttirib o'tirmayman. Bum, top 10 ta internet haqida xato fikrlar. Bugungi videoda bizni megabaytlarimiz qayerga ketadi? ChatGPT berayotgan ma'lumotlar to'g'rimi? Internet qayerdan tarqaladi o'zi? Pingni qanday yaxshilash mumkin? Cheksiz internet taklif qilayotgan provayderlar sizni qanday aldaydi? VPNga ishonsa bo'ladimi? 100 megabit sekundiga bilan 100 megabayt sekundida nima farqi bor? Bugun sizlar bilan mana shu savollarga javob beramiz va undan tashqari boshqa savollar ham yoritiladi. Xullas, salom. Bu Texnoplov, men Sadullo Abdullayevman, Faris Bos. Boshlashimizdan oldin bitta iltimosim bor. Yaqinda bilib qoldimki, bizni ko'p obunachilarimiz qo'ng'iroqchani bosgan bo'lsa ham, ya'ni yangi video chiqqanda ularga xabarnomani yuborish kerak bo'lgan funksiyani yoqib qo'yishgan bo'lsa ham, bizda yangi video chiqsa ham ularga hech qanday xabar kelmayotgan ekan. Shuning uchun bitta iltimos bor. Yoki boshdan mana shu qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar, agar hech qachon bosmagan bo'lsangiz, boshdan birinchi marta bosib qo'yinglar. Ikkinchidan esa bizni videolarimiz har hafta chiqadi. Har hafta juma kuni yoki shanba kuni chiqadi. Va shuning uchun agarda videolar anchadan beri chiqmayapti deb o'ylayotgan bo'lsangiz, shunchaki kanalimizga kiringlar va yangi videolarni tekshirib ko'ringlar. Undan tashqari biz anchadan beri faol bo'lmaganimiz uchun YouTube bizani algoritm tagiga qo'mvordi va shuning uchun videolarimizni ancha mehnat qilgan bo'lsa ham, videolarimizni kam prosmotr yig'yapti negadir. Shuning uchun agarda qaysidir eski videolarimizdan mana shundan oldin chiqqan videolarni ko'rmagan bo'lsangiz, albatta ko'rib chiqinglar, bu bizga yordam beradi. Birinchi xato fikr, Instagramda ishlatgan megabaytlarimiz Instagramga ketadi. Yaqinda obunachilarimiz bilan gaplashganimda shunaqa fikr bor ekan ba'zi bir odamlarda, masalan, Instagramda o'tirsangiz va o'sha yerda video ko'rsangiz, siz sarflagan megabaytlaringiz Instagramga ketadi deb o'ylashar ekan. Yoki masalan, agarda internetda o'tirganingizda shotingizdan pul ketsa, u pul ham Instagramga masalan ketadi deb o'ylashar ekan. Yoki Telegramga, yoki YouTubega farqi yo'q. Darro javob beraman, yo'q, Instagramga, YouTubega boshqa joyga ketmaydi, lekin qayerga ketadi? Mana shunga xos javob Instagramda video ko'rish paytida sizning mobil ma'lumotlaringiz, megabaytlaringiz yoki gigabaytlaringiz quyidagi jarayonlar orqali sarflanadi. Video kontentni ko'rib olishingiz uchun birinchi bo'lib video Instagram serverlaridan sizning telefoningizga yoki boshqa bir qurilmangizga yuklanadi. Bu jarayonda internetingiz orqali mana shu ma'lumotlar oqimi ishga tushiriladi va sizning o'sha mobil trafikingiz, ya'ni megabaytlaringiz ishlatilinadi. Va siz mana shu videoni ko'rishni boshlaganingizda mana shu video fayl vaqtinchalik saqlash joyiga, ya'ni kesh degan joyiga yuklanadi. Bu jarayonda ham mobil trafikingiz sarflanadi. Agar video sifati yuqoriroq bo'lsa, masalan HD yoki Full HD bo'lsa, ko'proq trafik ketadi albatta. Va Instagram avtomatik ravishda internet tezligingizga qarab mana shu videoning sifatini ham tanlab beradi. Qancha yuqori sifat bo'lsa, shuncha ko'p ma'lumot sarflanadi. Okay, bu hozir ba'zi bir odamlarga juda ham oson deb tuyulishi mumkin, lekin buni tushuntirib ketish kerak bo'ldi. Halroq boshqa narsalarni tushuntira olishim uchun va ba'zi bir odamlar buni bilmas ekan, o'shanga videoni o'tkazib yubormanglar, qiziq bo'ladi. Ya'ni oddiyroq qilib endi tushuntiramiz. Mana masalan, siz internet provayderingizdan 100 megabayt sotib oldingiz. Mana shu 100 megabaytni sotib olib, ularga pul berganingizda internet provayderingiz sizga 100 megabaytni internet tarmog'ida ishlatish huquqini beradi. Ya'ni sizga kvota beradi 100 megabaytga. Siz keyin mana shu 100 megabaytni olib internet tarmog'ida Instagramdan videolarni yuklab olasiz. 100 megabayt tugashi bilan siz mana shu internet tarmog'ini ishlatish haqqingiz tugadi degani. Va ana shundan keyin siz yana boshdan internet provayderingizga pul berasiz va ular sizga boshdan mana shu internet tarmog'idan foydalanib, Instagramni foydalanishga imkoniyat beradi. Okay, endi so'raysiz. Xo'p, internet trafikni internet provayderdan olar ekanmiz, avlo internetni qayerdan oladi? Qattan bizga mana shu huquqni berishadiki, biz keyin shuni ishlata olar ekanmiz. Internet xizmati provayderlari nima qiladi? Bu kompaniyalar global internet infratuzilmasiga ulanishni ta'minlaydigan asosiy tarmoqlarga ega. Mana shu internet xizmati provayderlari yirik optik tolali kabel tarmoqlarini boshqaradi va ma'lumotlarni butun dunyo bo'ylab uzatadi. Oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsam, butun dunyo bo'ylab kabellar cho'zilgan.
O'zbekistondan boshlab Amerikagacha, Amerikadan Yaponiyagacha, xullas mana globus bo'lsa, yer sayyorasi bo'lsa, mundoq kabellar bilan ulab tashlangan. Va mana shu kabellar orqali internet ma'lumotlari o'tadi. Siz mana shu kabellarga ulanasiz internet provayderi orqali va butun dunyodagi ma'lumotlarni almashishga imkoniyatingiz paydo bo'ladi. Va mana shu kabellarga ulanish imkoniyati uchun siz internet provayderiga pul to'laysiz, ular sizga bilet beradi. Oddiy qilib tushuntirganda. Va mana shu biletni olib, butun dunyo bo'yicha aylanib yurasiz. Lekin internet provayderlar har xil bo'ladi va ularning darajalari bor. Masalan, Tier 1 provayderlar. Bu yirik global provayderlar deb hisoblanadi. Ular o'zlarining yirik tarmoqlariga ega va global internet infratuzilmasini ta'minlaydi. Ular boshqa provayderlardan ma'lumot sotib olishmaydi. Chunki ular o'zlari internet infratuzilmasini ta'minlaydi va boshqaradi. Ya'ni mana shu Tier 1 degi provayderlar o'zi asosan mana shu katta-katta kabellarni, asosiy kabellarni o'zliks qo'yishadi va boshqa kichikroq Tier 2, Tier 3 provayderlarga mana shu kabellarga ulanish imkoniyatini sotishadi. Va aytganimdek, mana Tier 2 provayderlar bor. Ular Tier 1 provayderlardan ma'lumot sotib olishadi va o'zlarining tarmoqlariga ham ega. Ular odatda regional provayderlar bo'lib, mahalliy foydalanuvchilarga internet xizmatini taqdim etishadi. Ya'ni Tier 1 bu xalqaro qanaqadir provayderlar bo'lsa, Tier 2 regional provayderlar va ularni ham o'zlarining kabellari bor, faqat kamroq va kichikroq. Endi Tier 3 provayderlari esa Tier 1 va Tier 2 provayderlardan internetni sotib oladi va oxirgi foydalanuvchilarga xizmat ko'rsatadi. Ular kichikroq tarmoqlarga ega bo'lib, asosan mahalliy mintaqalarga xizmat ko'rsatadi. Ya'ni masalan, o'zimizani Uztelecom yoki Sarkor shu Tier 3-chi provayder deb hisoblanadi va ular shunchaki xalqaro tarmoqqa ulanishadi. O'shitdan do olingan mana shu internet trafikni bizga sotishadi. Mobil operatorlar esa undan ham kichkina bo'lib, ular mana shu Uztelecom va Sarkordan trafikni sotib olishadi va odamlarga tarqatishadi. Lekin ba'zi mobil operatorlar Tier 2 dan ham olishi mumkin trafikni. Ya'ni mana tasavvur qilinglar, Tier 1 provayderlari butun dunyo bo'ylab katta kabellarni o'tkazganda, masalan, 1 so'mga sotadi Tier 2 ga mana shu trafikni. Tier 2 ham regionlar bo'ylab mana shu kabellarni tortadi deb 1 so'mga sotib oladi trafikni Tier 1 dan o'sha kabellarga ulanish uchun, keyin 2 so'mga sotadi Tier 3 larga. Tier 3 esa mana shu Tier 2 ni global tarmoqlarga ulanib olib, 2 so'mga sotib oladi mana shu trafikni va 3 so'mga odamlarga sotadi. Nega Tier 1 o'zi odamlarga trafikni sotmaydi deb so'rasangiz, chunki ularga bu narsa qiziq emas. Ularga katta-katta abyomda, katta-katta hajmda mana shu trafikni sotib oladigan Tier 2 va Tier 3 lar qiziq bo'ladi faqat. Xullas, tushunganingizdek, mana shu zanjir qanchalik katta bo'lsa, trafik zanjiri qancha katta bo'lsa, sizga internet shuncha qimmat yetib keladi. Va yana bir marta Instagram bo'yicha xato fikrga javob beramiz. Xulosa qilib, siz mana shu trafikni internet provayderlardan sotib olasiz va mana shu kabellarga ulanish uchun huquqni sotib olasiz. Mana shu kabellarning ichida esa Instagramni ma'lumotlari bor va siz shu ma'lumotlarni shunchaki tortib olish uchun provayderdan pulga ruxsatni sotib olasiz. Top 2-chi xato fikr esa internetda hamma narsa bor deb o'ylashar ekan odamlar, aslida umuman unaqa emas. Bu gap ko'pincha ishlatiladi, lekin mana o'zingizlar o'ylab ko'ringlar. Masalan, hukumatga tegishli va korporativ ma'lumotlar internetda mavjud emas. Chunki davlatlar ichki ma'lumotlarni ommaga chiqib ketishidan qo'rqishadi va shu sabab ular maxsus joylarda ularni saqlashadi. Bundan tashqari esa internet paydo bo'lishidan oldin mavjud bo'lgan qo'l yozmalar va boshqa ma'lumotlarning hammasi ham internetga kiritilmagan. Eski kitoblar yoki manuskriptlar va hokazolar. Nega? Chunki ularni kimdir qo'li bilan kiritish kerak internetga. Yoki masalan, ko'plab ilmiy maqolalar, kitoblar va boshqa kontentlar pullik xizmatlarda mavjud va ular uchun obuna bo'lish kerak. Internetdagi ma'lumotlarning orasida yana juda ham bizni chalg'itadigan narsa, hammamiz bu narsaga duch kelamiz, bu dezinformatsiya, ya'ni noto'g'ri ma'lumot. Internetda noto'g'ri ma'lumot juda ham ko'p va juda ham muhim narsa, hammamiz shu fact checkingga oshirishimiz kerak. Internetda nimadir chiqib qoldimi, qandaydir e'lon chiqib qoldimi, ma'lumot chiqib qoldimi, darhol ishonib ketish kerak emas unga. Videoni ko'rib qolgan bo'lsangiz ham uni darhol haqiqat qilib olish kerak emas, chunki u kontekstdan kesib olingan bo'lishi mumkin. Shuning uchun u bu ma'lumotni ko'rdingizmi? Albatta, boshqa manbalardan ham o'zingiz analiz qilib fact checking qiling.
Va mana shu hozir aytib bergan narsam top 3-chi xato fikrga bizni olib keladi. ChatGPT doim ham to'g'ri javob bermaydi bizga. Ya'ni ChatGPT berayotgan ma'lumotlar doim ham to'g'ri emas. To'g'ri aytishingiz mumkin, menga doim to'g'ri javob beradi. Har doim hech qachon adashmaydi deb aytishingiz mumkin. Lekin boshqa tarafdan qaraylik bu narsaga. ChatGPT va boshqa sun'iy intellektlar o'z-o'zini trenirovka qilish uchun captchani yechish uchun odamlardan foydalangani haqida eshitgandirsiz. Ya'ni siz masalan bu saytga kirganingizda sizdan robot emasligingizni isbotlab bering deb captchani yechib bering deb so'rashadi. U yerda siz avtobuslarni belgilab chiqishingiz kerak yoki masalan zinalarni belgilab chiqishingiz kerak, velosipedlarni belgilab chiqishingiz kerak va siz mana shu captchani yechgan paytingizda siz yechgan misollaringiz sun'iy intellektlarni trenirovka qilish uchun yuboriladi. Ya'ni siz aynan sun'iy intellektlar uchun avtobuslarni tanib berasiz, zinalarni tanib berasiz. Endi tasavvur qiling, mana shu captchani yechish jarayonida biz avtobuslarni o'rniga zinalarni belgilab yuborganingizda nima bo'lardi? Albatta, sizni tizim u yoqqa o'tkazmaydi va saytni ishlata olmaysiz, lekin tasavvur qilaylik. Agarda siz mana shunday qilganingizda ChatGPT avtobus deganda zinani tushunishni boshlar edi. Albatta, bu faqatgina siz orqali emas, ko'plab odamlar orqali. Bu uchun juda ham ko'p odam kerak, masalan, mana shu captchani yechadiganlarning 51% kerak. Va bu 51%lik hujum deb ataladi. Ya'ni masalan, sun'iy intellekt butun bor bir ma'lumotini, butun bilimini internetdan oladi-ku, butun internetni sun'iy intellektning miyasi deb olsak-da, ana o'sha yerda tasavvur qiling. 51% ma'lumot masalan, osmon yashil degan bo'lsa-da, va faqatgina 49% ma'lumot osmon ko'k degan bo'lsa. Ana shu payt sun'iy intellekt qaraydi-da, tak, internetda osmon yashilligi haqida 51% ma'lumot bor, ya'ni u ko'proq, ya'ni bu haqiqatga yaqinroq deb o'ylaydi. Keyin siz osmon nima rangda deb so'raganingizda yashil rang deb javob beradi. Ya'ni internetda qaysi ma'lumot ko'proq bo'lsa, ya'ni 51% dan ko'proq bo'lsa, ana shu ma'lumot sun'iy intellekt tarafdan haqiqatga olinadi. Va bu aytganda 51% lik hujum deb ataladi va blokcheynda ham xuddi shunday ishlaydi bu. Mana masalan, blokcheyn haqida videomizda bu narsani tushuntirib berganman. Shuning uchun ham hattoki ChatGPT ni ishlatayotgan paytingizda fakt checking qilish esingizdan chiqmasin. To'g'ri, birinchi eshitishda bu mavzuni tushunish qiyin. Blockchain o'zi murakkab narsa va mana bu 51% lik hujum ham murakkab narsa. Lekin xavotir olmang, odamlar ba'zida bundan tushunarliroq narsalarni ham tushunishi qiyin bo'ladi. Mana masalan, men bitta shunaqa odamni bilaman. Men tushunmayman. Nega? Qayga yo'qoladi megabaytlar? Qanday ishlaydi internet? Yuzlaganda kerakli saytlar. Men vobshe tushunmayman. VPN xavfsizmi yoki yo'q? TikTok bloklanganmi? Nega unda hamma gapiradi, xo'p? Men tushunmayman. Nega YouTube'da pul ishlash yo'q? Monetizatsiya yo'q. Internet nega sekin? Chuqurlikka tushib qolish yo'q. Mobil internet hamma joyda ushamaydi. Men tushunmayman. Qanday himoya qilsam bo'ladi o'zimni bunda? Bulutda qanday xavflar bor? Buni ham, к сожалению, tushunmayman. Nega ba'zi fayllar yuklanmaydi? Buni ham tushunmayman. Xavfsiz parolni qanday yaratish kerak? Men buni ham tushunmayman. Qayga ketadi ma'lumotlar, identifikatsiya? Buni ham, к сожалению, tushunmayman. Ammo PayMe'dan internet uchun qanday qilib to'lash juda ham tushunarli. PayMe bittada tushunarli. Endi top 4-chi xato fikrga kelamiz. Odamlar internetni yuqori tezligi ulanish sifatini oshirib beradi deb o'ylashadi. Ya'ni ulanish sifatini kafolatlaydi deb o'ylashadi. Aslida ulanish tezligi, ya'ni download va upload tezligi internet xizmatining qancha ma'lumotni 1 soniyada uzatishi yoki qabul qilishi mumkinligini bildiradi. Bu odatda megabit per second, ya'ni gigabit per second bilan o'lchanadi. O'zbekchasida megabit sekund yoki gigabit sekund. To'g'ri, yuqori tezlik sizga fayllarni tezroq yuklab olishingizga yordam beradi va masalan, saytlar tezroq ochilishiga yordam beradi. Lekin, masalan, xato fikr bu yerda qayerda? Odamlar o'ylashadiki, yuqori tezlik o'yinlardagi pingni ham kamaytirib beradi deb o'ylashadi. Agarda masalan siz Counter Strike yoki Dota yoki boshqa internet o'yinini o'ynaydigan bo'lsangiz, ping nimaligini bilasiz. Bilmaydigan bo'lsangiz, ping bu sizga o'yin mobaynida, internet o'yini mobaynida qotishlarsiz o'ynashni ta'minlab beradigan narsa.
oddiy qilib tushuntirsak. To'g'riroq qilib aytsam, ping bu kechikish degani va ma'lumotlar paketi qanchalik tez qurilmangizdan serverga borib qaytishini anglatadi. Bu odatda millisekundlarda o'lchanadi. Bilsangiz, O'zbekistonda PUBG ning pingi yaxshilandi. Buni sababi nimada bilasizmi? Bizda PUBG ning serverlari qo'yildi Tencent tarafidan. Endi sodda qilib tushuntiraman. Mana masalan, siz Counter Strike da otish tugmasini bostingiz-a, otaman deganingizda mana shu komanda, mana shu buyruq Counter Strike serveriga borib, o'sha yerda mana shu Sadulla otmoqchi degan buyruqni berib, mana shu buyruq sizga qaytib kelishni ulgurish kerak kompyuteringizda mana shu harakat ro'y berishi uchun. Va mana shu server qanchalik uzoq bo'lsa, sizni otish harakatingiz shunchalik sekin ro'y beradi. Chunki vaqt kerak-da u yoqqa bitta bosganingizdan keyin u yoqqa bu yoqqa komanda borib kelishi uchun. Va shuning uchun internetingiz qanchalik tez bo'lmasin, pingizga bu yordam bermaydi, chunki u yoqqa bu yoqqa borib kelish kerak baribir komanda. Va shu deb ham PUBG ning serverlari O'zbekistonda o'rnatilgani uchun biz PUBG da qaysidir buyruqni berganimizda shundoq davlatning ichida chujuq qilib tez borib keladi komanda. Va shu deb ham siz birinchi bo'lib u bukimni otib qo'yishga ulgurasiz. Sizni otib qo'yishlikdan oldin. Xullas, xuddi shunday qilib past kechikish foydalanuvchilarga real vaqtli xizmatlardan, masalan, video qo'ng'iroqlar, onlayn o'yinlar va tezkor javob talab qiladigan ilovalardan foydalanishda yordam beradi. Yuqori kechikish esa, hattoki tezlik yuqori bo'lsa ham, foydalanuvchilarga noqulayliklarni tug'diradi. Faris! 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 Va yana bitta kichik sababi, agarda tarmoqda juda ham ko'p odam bir paytni o'zida internetni ishlatayotgan bo'lsa, ayniqsa nimadirlarni yuklab o'tirgan bo'lsa, kod fayllarini yuklab o'tirgan bo'lsa, tarmoq to'lib ketadi va shu deb ham internet pasayishni boshlaydi va ping ham oshib ketadi, tezlik ham pasayib ketadi. Tasavvur qilinglar, 100 megabit sekund bor-da, o'zi o'tkaza oladi-da mana shu tarmoq. Va 10 ta odam ishlatyapti. Mana shu 100 megabit sekund 10 ta odamga bo'linib ketadi. Buni to'g'rilash uchun esa fiber optik ulanishdan foydalanish kerak. Ya'ni optika volokno. Fiber optik ulanishlar odatda barqaror va past kechikishli bo'ladi. Lekin DSL yoki simsiz ulanishlar 4G, 5G lar kechikishlarga va barqarorlik muammolariga duch kelishi mumkin. Top 5-chi xato fikr esa bu katta fayllarni yuklash uchun yuqori tezlik kerakdir. To'g'ri, men ham shu narsaga duch kelganman. Masalan, agarda internetni tezligi past bo'lsa, men katta faylni yuklamoqchi bo'lganimda ashibka beraveradi yoki oxirgacha yuklamaydi. Bo'lgan shunaqa narsa. Ammo mana shu holatni oldini olish uchun agarda internet pastligi tez bo'lsa, yuklab olish menejerlarini ishlatish kerak. Shu kabi menejerlar mana shu yuklab olish jarayonini tezlashtiradi va optimallashtiradi. Qanaqasiga? Bu maxsus dasturlar odatda faylni bir necha bo'laklarga bo'lib, har bir bo'lakni alohida yuklab olish imkoniyatini beradi. Bu bir nechta ulanishlarni ishlatib, umumiy yuklab olish tezligini oshirib beradi. Agar yuklash jarayoni to'xtatilsa yoki uzilib qolsa, mana shu yuklab olish menejerlari jarayonni qayta boshlashdan ko'ra, jarayonni to'xtatgan joydan davom ettirish imkoniyatini beradi. Bu internet ulanishdagi uzilishlar yoki boshqa muammolar tufayli yuklab olish jarayoni bekor bo'lishning oldini olib qo'yishi mumkin. Lekin biz mana brauzerlarimizda ishlatadigan mana shu yuklab olish menejerlari mana shunaqa ishlamaydimi? O'tdi ham pauza qilib qo'yish mumkin-ku deb so'rashingiz mumkin. Aslida yo'q, chunki brauzerlarda o'rnatilgan yuklab olish menejerlari odatda faqat oddiy yuklab olish funksiyalarini ta'minlaydi va yuqoridagi optimallashtirish usullaridan foydalanishmaydi. Shuning uchun ham yuklab olish jarayonini yaxshilash uchun maxsus dasturlar kerak bo'ladi. Ba'zi mashhur yuklab olish menejerlari mana quyidagilar. Mana ushlab turibman tekstni mana. Ko'rib olinglar, screenshot qilib olinglar. Va mana shu bilan birgalikda biz 6-chi xato fikrga kelamiz. U nima haqida bilasizmi? Odamlar mana internet provayderi ulaganda tezlikka 100 megabit sekund qilib qo'yganda, ana endi men sekundiga 100 megabaytni olaman deb o'ylashadi. Ya'ni 1 sekundiga 100 megabayt yuklanadi deb o'ylashadi. Aslida unaqa emas. Odamlar megabit bilan megabaytni adashtirishadi va siz ham adashtirgan bo'lsangiz, xos tushuntirib ketaman. Xullas, 100 megabit sekundiga internet tezligi 100 megabayt sekundiga yuklab olish degani emas. Bu yerda asosiy farq megabit va megabayt o'rtasida. 1 bayt 8 bit degani. Shuning uchun 100 megabitni megabaytlarga aylantirish uchun uni 8 ga bo'lish kerak. Demak, 100 megabitni 8 ga bo'lamiz va 12.5 megabaytni olamiz. Bu noto'g'ri tushunchalarning oldini olish uchun megabit va megabayt o'rtasidagi farqni bilish juda ham muhim.
Endi top 7-chi internet haqidagi xato fikrlar VPN bilan bog'liq. Siz O'zbekistondasiz va bizda TikTok bloklangan. Hozircha unga kirish uchun bepul VPNdan foydalansangiz ham bo'ladi. Ha, bir qarashda hammasi yaxshi, maqsadingizga erishdingiz. Bemalol TikTokda har xil yaxshi va yomon videolarni ko'ra olasiz. Lekin mana shu payt siz o'zingizni anonim his qilyapsizmi? TikTokdan mazza qilib foydalangan paytingizda yana qaytib VPNni o'chirish uchun ilovaga kirasiz, to'g'rimi? Shu payt sizga g'irt o'zbekcha reklama chiqib turadi. Endi qani, ula siz o'zbek ekanligingizni va sizga o'zbekcha reklama berish kerak ekanligini qattan bilishadi. To'g'ri tushunasiz, ula sizni kuzatishadi va sizni ma'lumotlaringizni ula olib VPN orqali, ya'ni qattan internetga kiryapsiz, ya'ni qattan VPNga ulangansiz, qanaqa ma'lumotlarni qidiryapsiz, mana shu ma'lumotlarni yig'ib bepul VPNlar mana shu ma'lumotlaringizni bemalol sotib yuborishadi. Hattoki mana shunda xavfli VPNlar borki, siz masalan mana shu VPNni ishlatish uchun shartnomada roziman deb aytasiz-ku, ana shu payt siz mana shu shartnomani o'qimagan bo'lsangiz, o'tta har xil narsalar bo'lishi mumkin. Siz nafaqat mana shu ulanish joyingiz va qanaqa narsalarni qidirayotganingiz, hattoki masalan turli xil ma'lumotlarga ruxsat berib qo'yishingiz mumkin. Va bepul VPNlarni ishlatayotgan paytingizda sizni hattoki 3-chi shaxs hakerlar ham kuzatib turishi mumkin va ma'lumotlaringizni ishlatishi mumkin. Pullik VPNlar esa sizni qandaydir ma'noda anonimligingizni va ma'lumotlaringizni xavfsiz ekanligini ta'minlab berib turishadi. Lekin u ham 100% emas. Shuning uchun biz sizlarga VPNlar ro'yxatini berib ketamiz. Videoni osti bossangiz havolaga ana shu yerda VPNlar ro'yxat chiqib keladi. Ularni maxfiyligi, bepulligi yoki masalan ma'lumotni sotish-sotmasligi ehtimolligi yashildan boshlab qizilgacha belgilab chiqilgan. Bu ma'lumotni biz o'zimiz tuzmaganmiz, biz ham buni internetdan olganmiz. Shuning uchun mas'uliyatni olmaymiz o'zimizga. Lekin bor ilojisi shu. VPN ishlatmoqchimisiz? Hech bo'lmasa mana shu ma'lumotlarga suyanib uni ishlatishga majbursiz. Endi o'zingizga savol bering. VPN pulli bo'lsa ham uni ishlatgan tayyormisiz? Endi top 8-chi xato fikrlarimizga esa internet qaysidir davlat tomonidan boshqariladi degan fikr kiradi. Shunaqa deb o'ylayotgan bo'lsangiz, u unaqa emas va internet yuqorida aytganimdek butun dunyo bo'ylab tarqalgan va uni turli xil kompaniyalar va hukumatlar boshqarishadi. Quyida bu mavzuni hozir batafsil tahlil qilamiz. Demak, internetni kim boshqaradi? Birinchi bo'lib, internetda detsentralizatsiya borligini tushunib olaylik. Bu degani internet global miqyosda tarqalgan va turli joylarda joylashgan ko'plab serverlar va tarmoqlar tomonidan boshqariladi. Internet ko'plab mustaqil tarmoqlar, masalan, internet provayderlar, data markazlari, universitetlar va boshqalar tomonidan boshqariladi va yagona boshqaruv markazi yoki yagona boshqaruvchi bu tashkilotda mavjud emas. Tashkilot deyman, tarmoqda. Shunaqa kompaniya borki, uni nomi ICANN. U internetning asosiy texnik infratuzilmasini boshqarish uchun mas'ul tashkilotdir. U domen nomlari, IP manzillarini boshqaradi va global internet tizimining barqarorligini va xavfsizligini ta'minlash uchun ishlaydi. Keyin mana masalan internet provayderlari bor. Ular foydalanuvchilarga internet xizmatlarini taqdim etishadi va ulanishni ta'minlaydi. Haliga yuqorida aytib bergan tier 1, tier 2 va tier 3 haqida aytibman. Ba'zi davlatlar esa internet ustidan nazorat o'rnatishga harakat qilishadi va mahalliy qonunlar orqali internet faoliyatini cheklashga urinishadi. Shu deb ayrim veb-saytlarni o'z hududida bloklash ham mumkin ular. Masalan, bizda TikTok yoki Xitoyda buyuk firewall. Xitoyda umuman butun internet cheklangan va Xitoydan masalan Google'ga kira olmaysiz, YouTube'ga kira olmaysiz, Instagram'ga kira olmaysiz. U yerda ularning hamma o'zining narsasi bor. O'zining YouTube'i bor, o'zining Instagram'i bor, o'zining Telegram'i bor. Telegram'ga ham kira olmaysiz aytgancha. Faqat zo'r VPN bo'lsa, ana o'shanda ishlata olasiz uni. Ana shu VPNni ham Xitoyga kirmasizdan oldin yuklab olishingiz kerak bo'ladi. Chunki Xitoyga kirib bo'lganingizdan keyin VPNni yuklash uchun ba'zi bir qiyinchiliklar paydo bo'ladi. Men bilaman, men yashaganman o'shda. Katta texnologiya kompaniyalarining ham, masalan, Google, Amazon, Facebook, ularning internetda katta ta'siri bor. Chunki ular katta miqdorda ma'lumot va xizmatlarni taqdim etishadi va mana shu katta texnologiya kompaniyalari katta serverlar va data markazlariga ega. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, internet bitta davlat yoki bitta qanaqadir odam, tashkilot tomonidan boshqariladi degan gap noto'g'ri. U juda ham ko'plab kompaniyalar, juda ham ko'plab hukumatlar va tashkilotlar orqali boshqariladi. Top 9-chi xato fikrlarimizga provayderlarni qo'shib ketamiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, ko'pincha provayderlar bizga tarifni sotayotgan paytda 200 megabit/sekundgacha tezlikni
cheksiz ko'rinishda taklif etishadi. Yoki 100 megabit sekund farqi yo'q, xullas cheksiz internetni taklif qilishadi. Va ba'zilar mana shu yerdagi hitri bitta joy bilishadi, ba'zi birlar bilmas ekan, shuning uchun aytib ketyapman. Xullas siz bu cheksiz paketlarda hech qanday cheklov yo'q deb hisoblashingiz mumkin, ammo ko'plab internet provayderlari aslida ma'lum miqdorda ma'lumot iste'moliga erishgandan so'ng tezlikni cheklashadi. Masalan, sizga 150 GB limit qo'yib qo'yishadi. Shu limitga yetganingizdan so'ng tezlik pasayishni boshlaydi va oldingidek yuqori tezlikda foydalana olmaysiz. Bu jarayon odatda tezlikni pasaytirish, throttling deb ataladi. Tezlikni pasaytirish ma'lumot hajmiga bog'liq ravishda oy oxirigacha yoki yangi hisob-kitob davriga qadar amalga oshiriladi. Yangi to'lov qilishingiz bilan yana tezroq ishlashni boshlaydi internet. Shuning uchun internet paketini sotib olayotganingizda ani qisqa shrift bilan yozilgan matnni doim o'qinglar. Va 10-chi xato fikr, hammada ham bu xato fikr yo'q, lekin ba'zilarda bor. Odamlar o'ylaydiki, mobil tarmoq Wi-Fi ga qaraganda xavfliroq deb o'ylashadi. Ya'ni masalan, odatimizda bor-ku, telefondan ba'zi bir narsalarni gapirmaymiz yoki telefonni yoldi gapirmagin deymiz yoki masalan, bizani eshitib turishibdi deb o'ylaymiz deb va shuning uchun mobil tarmoq orqali ancha-muncha narsalarni qilmaymiz. Wi-Fi orqali esa bemalol u xavfsizliroq deb o'ylaymiz. Bu qanchalik to'g'ri? O'zi mana shu Wi-Fi va mobil tarmoq xavfsizligi haqida gapirayotganimizda har birini xavfsizlik bo'yicha kamchiliklari va afzalliklari borligini aytib o'tish kerak. Mana Wi-Fi tarmoqlari WPA2 yoki WPA3 kabi shifrlash protokollardan foydalanishi mumkin. Bu shifrlash foydalanuvchi ma'lumotlarini himoya qiladi. To'g'ri. Ochiq Wi-Fi tarmoqlari esa, masalan, kafe yoki jamoat joylaridagi Wi-Fi, ular odatda shifrlanmagan bo'ladi. Ularga ko'p foydalanuvchilar ulanishi mumkin va shu deb ular osonlik bilan hujumga uchraydi. Men ham o'zim har doim masalan aeroportda yoki kafeda mana shu Wi-Fi'larga ulanishni yoqtirmayman, lekin noiloj bir xilda ulansam, qilib ulanaman deb tezroq chiqib ketsammikin deb tezroq shuni ishlatib olib, ishimni qilib olib, o'chirib qo'yganini harakat qilaman. Chunki bilaman, bu ochiq Wi-Fi va bu yerda bemalol menga ulanib olish mumkin bo'lgan. Mobil internet ulanishlari esa, masalan, 3G, 4G, 5G ular o'zaro shifrlangan bo'ladi va bu ularni ulanishni nisbatan xavfsiz qiladi. Lekin mobil operatorlar foydalanuvchilarni kuzatish imkoniyatiga ega. Bu to'g'ri, buni to'g'ri o'ylagansiz va bu ma'lumotlarning maxfiyligini pasaytirishi mumkin. Shuning uchun agarda telefonda gaplashadigan gap emas deydigan odatingiz bor bo'lsa, shu odatni saqlab qo'yavering. Xullas, xulosa qiladigan bo'lsak, mana uydagi Wi-Fi o'zingiz o'rnatgan Wi-Fi'ingiz yuqori shifrlashga ega bo'ladi va uni yana maxfiyligini va xavfsizligini oshirib qo'yishingiz mumkin va shu deb uydagi Wi-Fi eng haligi tinchroq, o'shani ishlatganingiz yaxshiroq. Lekin ochiq Wi-Fi'larni kamdan-kam ishlating, kafe va aeroportlarda va hokazolarda ulanmang. Mobil internet bo'lsa, u xavfsizlangan, ya'ni sizni 3-chi shaxs buzib kira olmaydi, ma'lumotlaringizni o'g'irlamaydi, lekin mobil operator tomonidan bemalol kuzatiladi. Shuning uchun qaysi sizga to'g'ri kelsa, o'shani ishlatinglar deb va shu deb xulosa qilinglar. Masalan, agar bu kim bilan gaplashishingiz kerak bo'lsa va mobil operator ishlatishni yoqtirmasangiz, Telegram yoki FaceTime degan narsalar bor. Video aloqa yoki Telegram orqali qo'ng'iroq qilsangiz bo'ladi u kimga. Ana shunda sizni gapingiz Wi-Fi orqali o'tayotgan bo'ladi. Shunaqa gaplar, texnoshpazlar. Bugun men sizlarga omma orasida tarqalgan eng mashhur internet haqidagi xato fikrlar haqida aytib berdim va ular nega xato ekanligini tushuntirib berdim. Agarda men nimadirni o'tkazib yuborgan bo'lsam va yana qandaydir mashhur qandaydir xato fikr bor bo'lsa, uni izohlarda yozib ketinglar, uni ham bir ko'rib chiqamiz. Va albatta eski videolarimizni ko'rib chiqish esingizdan chiqmasin, agarda qiziq bo'lsa. Qiziq bo'lmasa, ko'rmanglar, lekin u bu kimga tavsiya qilib qo'yinglar. Siz esa Technoplov kanal dedingiz. Like bosinglar, obuna bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Backstage. Не, вот. Иди в камеру посмотри. Нет, так же вниз опустился, в камеру посмотрел и такой. Потом, когда он тебя засунет, ты вот так делаешь. Не-не-не, тру-ту-ту-ту-ту, соединение пойдет, короче. Qarg'iziga tushmaydi. Ya, tushmaydigan olib keldingmi? Tushmas ekan.
Намыс копты екен мұны. Парис! Парис! Эй, не смейся, чувак, чё ты смеешься? Зачем смеешься?